Assalomu alaykum. Bu o'zimizning gap. O'zimizning gapda noodatiy mehmonlar. Har ikkala mehmonimiz ham ijodkor, har ikkalovlari ham qaynoq ko'ngil sohiblari. Pozitiv insonlar, juda ham hayotga ijobiy qaraydigan insonlar. Iste'dodli ijodkorlar, Malenda oila boshlig'ini tanishtirmasak bo'lmaydi-ku. Aktyor, rejissyor, prodyuser. Yana shoir ishlar. Shoir. Oxirgi paytda shu qiziqchi so'z ustasi. Voy, qiziqchi. Yaxshi ota. Qiziqchi so'z ustasi. Qo'shiq ham aytayaptilar, tirikchilik. Sanjar Shodiyev. Nafaqat mana ko'rsatuvdan reyting ko'tarilgan payt keldi. Va nihoyat. Yaqinda yana bittasi kelganda ham xuddi shunaqa dedi, bilmadim natija qanday bo'ladi. Va albatta ularni turmush o'rtoqlari. Endi shunaqa deb tanishtiramiz, muhabbat haligi o'zingiz alohida emas. Ularni turmush o'rtoqlari, chunki birgasizlar. Iste'dodli xonanda, ijodkor Sanjar Shodiyevni turmush o'rtoqlari. Jim o'tirsiz-chi, o'zim bilaman. Kelishuvdagi ishingizdan chiqib ketdi. Nihol mukofoti sovrindori Muhabbat Mehmonova. Qarsa ichalmaysizmi? Buncha qizg'anchiksiz. Xush ko'rdik sizlarni. Birinchi beradigan savolim, eri xotin bo'lsa taqinchoqlarni yaxshi ko'rarkansizlar. Va qarang. Va muhabbatda ham qiziqishmi? Qiziqish emas, mana misol, odat deydimi, odamlar taqinchoqlar. Ya'ni eri xotin bir bo'lgan dunyo qarasiz, bir bo'lsa, bir yurganidan keyin o'sha bir-biriga yaqinroq tema desangiz, baribir dunyo qarasan bo'shab ketadi-yu. Tushunarli. Muhabbat siz nima deb izoh berasiz? O'z yoshligimdan shunaqa qiziqardim. Sizdan Sanjarga yuqqan unda. 18 yil 20 yilga yaqinlashib qoldi, adashmasam, birgalikdagi hayotga, turmushga. Yo'q, u muhabbat yig'lash kerak. Men muhabbatni tushunaman hozirgi qo'l. 18 yil bo'ldi, opa, desam. 18 yil bo'lib qoldi. 18 yil. 18 yil. Katta muddat. Katta muddat. Bir-birini o'zgartirib yuborish darajasida yaxshi katta muddat. To'g'ri. Ikkita inson uchun. Ya'ni siz qaysidir xarakteringiz, fe'lingiz bilan, tabiatingizdagi bir g'alati odatlaringiz bilan juda ham anaqa nima deydi, tekismasizda g'alati joylari. Sog'mas demoqsiz. Tushundingiz? Aynan. Muhabbatni ham o'zgartirib yuborgan bo'lishingiz mumkin. Yoki muhabbat sizni ham qaysidir tomoningizga, xarakteringizga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Siz ko'p gapirganingiz uchun muhabbatdan so'ramoqchiman. Muhabbat mana o'zimga yarasha shu ham bo'lganman, keyin Dirski qizidim. Shaddod. To'g'risini gapiradigan, qo'rqmay gapirib yuboradigan qizidim. Yo'q, o'sha tomonlarimiz sekin. Endi oila qurganingizdan keyin nejniroq bo'lishga harakat qilar ekansiz. Shunaqa harakat qilib, kamroq shaddod bo'lib, kamroq gapirishga, kamroq kulishga, bilishga o'rganib. Sanjar oilada jahldormi? Qattiq qo'lmi? Jahldorlar, lekin vaziyatdan chiqib ketishga men ustamanda. O'zim o'rgilay. Chiroyli chiqib ketish kerak-da. Vodiylarni yerov kezganda bir ajib his bor edi menda, deb vodiydan yuranganman-da. Shuning uchun siz ham hali uydan tez-tez chiqib ketib turasiz jahl kelganda, yoki muhabbatda jahli chiqqanda, adashmasam, shuning uchun vodiylarni yerov kezganda deyapsiz hozir. Bir ajib his bor edi. Yaxshi, sizning xarakteringizga qaysi tomonlama ta'sir qila oldi muhabbat? Er-xotin misol uchun yashayotganingizdan keyin bora-bora bir-biringizni tushunib qolasiz. Nima xohlayotganingizni ham, nima qilayotganingizni gapirmasdan ko'ngillar to'g'ri kelib qoladi. Bu mening shaxsiy fikrim. Yillar davomida inson uch marta sinashi mumkin. Birda safarda yurganda, birga ishlaganda, birga yashaganda uni bilishingiz mumkin. Endi men undan ko'p narsa olgan kunlarim bo'ldi, u mendan ko'p narsa olgan kunlari bo'ldi. Eng katta narsa mening fikrim, tushunish eng katta tushuncha. Bir-birini tushunish. Bu do'stlikda bo'ladimi, oilada bo'ladimi? Tushunmasangiz, siz oqqa qarab ketsangiz, u qora deb qoraga qarab ketsa, oila bo'lmaydi-da. Ko'chada chiqib, har qanday gaplarni gapiraverib, oila haqida chiroyli so'zlarni gapirish mumkin. Bugun Instagram bo'lsangiz, har ikkinchi odam baxtli boyvachcha, chiroyli bir yashashni o'rgatadigan odam bo'lib qoldi-yu. Aksariyatining o'zining oilasi ham yo'q, aksariyatining o'zining bir tayini ham yo'q-da. Yo'q, odamlar muhtoj deb o'ylaydi shu narsaga. Odamlar yashashni bilmay qo'yganmi ular? Unisini bilmadimi? Lekin sizlarga uzr, gapingizni bo'ldim, sizlarga qoyil qoladigan tomonim bor. Masalan, har kuni ilani kerak bo'lsa, birgalikda video qilib qo'yishingiz mumkin. Sanjar rejissyorligi va uni g'alati g'oyalari bilan ancha-muncha vaynlarni qo'yib yuborishingiz mumkin. Er xotin birga bo'lib. Shu narsani qilmaysizlar. Men bilmadim, qanasan kerak emas ekan, bilasizmi? Bir marta oilaviy chiqib, chiroyli gapirib, ko'rsatib keldi, ko'rsatib ketdi. 3 kundan keyin uyda qanaqadir urush bo'ladi. Yo'q, ko'z demasin. Birovdan nazarami yoki boshqami, odam qo'rqaman, o'zim bo'larim uchta bo'lam bor. O'zim bilishimman, shuncha kino oldim. Nima uchun? Faqat kinolarga bo'lam tiqib qo'ymayman. Qo'rqaman.
Xuddi doktor o'zini bolasidan doktordan qo'rqsa, shu bo'lmasin doktor deydi-yu, boshqadan qo'rqsa, men o'zim anaqadan qo'rqaman. Aksariyat hollarda yoshligida mashhur bo'lgan bolalarni qara, kattaligida mashhur bo'lmagan ular. To'g'ri. To'xtagan, adin domadagi o'sha yulduzi ham, boshqasi ham. Shuning uchun, bolam kasallanmasin, shu paytdan bezimasin. Ko'pchilik bolam ilm yig'laman deb ingliz tili suzish, yana mashqlar, o'qilib bilimlar qilib bola nogiron qilib tram oldirib qo'yapti. Bola umuman o'qigisi kelmayapti uni. Bo'q, to'xtang, bolalarga qo'yib bering uni. Bir bolalarcha yasasin oldi u. Vaqt keladi uning o'ziga. U tram olish, biz tramni yurdikmi, repetitorlarda yurmadik. Yo'q. Oddiy maktabda o'qiganmiz. Oddiy maktabda o'qib, to'garagan bo'lmagan o'zimiz qog'ozlarni qirqib, ana buzilib qolgan kalaskalarni o'yinchoq qilib o'ynab, yoki bunaqa basseynlarda shug'ullanish, repetitorlarni hovuzlarda cho'milib, umrimiz yarimi mol qo'y bilan gaplashib o'tib ketganda u. Lekin mana kelib, bu gaplashaman ba'zi bo'lib bilan. Yoshligimda men to'garakda katta bo'lganman, mamlaqa guruhda katta bo'lganman, uni qilganman, buni qilganman, buni qilganman. Nima o'z qilmayapsan sen? Aka qiziqishim bo'lmagan. Masalan, oiladan cho'chib turibman, farzandlardan. Bilasizmi nimaga? Siz ham ijodkor, siz ham ijodkor. U bolalarda nima ekan? Bomba portlaydi-da. Bu bo'lish kerak-ku, portlash kerak. Katta ham bo'lib qolishdi, lekin hali hech qayerda unaqacha ko'rinish bermadi. Yo, men ko'rmay qoldim. Yo, endi shu bombalarni tayyorlab turamiz. Estafeta tayyorchasini. Sekin bularga topshirib. A siz ancha munchaga estafetani berib yuboradigan emassiz? Yo, o'zim rejissyor bo'lsam, o'g'limni o'ynataman, o'g'lim bo'lsa, men o'ynatadi. Farqi yo'q. O'g'lingiz bilan gaplashdim kerak, shu odamni kinoga olmagin. Lekin ikkita dunyo sanjar ekan bular. Kimga o'xshaydi ko'proq? O'g'lim bor, o'g'lingiz. Adashmasam o'g'il bitta, ikkita qizi? Ha, ikkita qiz, bitta o'g'lim bor. O'g'lim ko'proq menga ham o'xshaydi. Qosh ko'z yoshligini o'zi. Uni bitta o'zini yoshligim. Bitta tinmani hali ham tushunmayman. Hozir misol uchun 16 ga kirib 15 yoshdagi bola bo'lsa, hozir ketmadimmi? 15 yosh. 15 yoshda bola bo'lsa, hali ham o'yinchoq o'ynaydi. Yo'q. Men bir kasalda bo'lmaydim bizga. Keyin bilsam, ana hind aktyor qaysi edi? Salmon Xonmi kim? U ham haligacha o'ynar ekan. Shunaqa tabiatli odamlar bo'lar ekan. O'yinchoqni qarab tursam, u o'zini qahramon yaratyapti-da, buni Batman o'sha oldi yoshdagi o'yinchoqni, yoshligidagi o'yinchoqni birovga bermaydi u. Bunday qaram demak, fantaziyasi bor. Shunaqa bola. Orzuga narsa, o'zini ko'zini ko'ra oladigan. Chunki men teatrni institut o'qigan bo'lsam, birovga qattiq tegmasin, aksariyat boyda bolalar o'qimagan bu yerda. O'rta xol insonni bolalar o'qigan. Sal o'rta xol odamda tasavvurida uyini oladi, tasavvurida mashinasini oladi, tasavvur rivojlanish erishi evaziga shoir, yozuvchi, rassom shularga paydo bo'lib keladi. Bu gapingiz ham shunday o'ylayman. Ko'proq aksariyat qo'llarda deyman. Shuning uchun bo'lamizdi, chunki o'zidan so'rasam aktyor bo'laman deyapti. Lekin oilada shunaqa endi besh qo'l baravar emas, hammasi ham shunaqa bo'lib qolmaydi. Qaysi biridadir masalan umuman bu sohaga qiziqmasligi mumkin, ota-onasini kasbiga qiziqmasligi mumkin va unda shu narsaga qobiliyat ham bo'lmasligi mumkin. Yo'q, yana bitta gap aytayman mana misol uchun qurishdagi Rasulov ham qo'shiqchi. Shu inson bilan bir o'tirganda bu gap gapirdi. O'g'lim qo'shiqchi bo'laman deganda qo'shiqchi bo'lmasin deb yuridikchilikda o'qitgan. Shuncha yuridikchilikda o'qitib chiqib, men bilan yana ashulaytib yuribdi. O'sha paytda o'ngim bo'lganda men o'shani tinchgina, shuni yuridikchilikda o'qitmasdan. To'g'ri qo'ysam ichim o'zi 5 yil umrini bolani yutqizmagan bo'lardi. Yaxshi qiz, tanisak bo'ladimi? Qaymoq olib beray deb. Qaymoq yesa boshim yuraveradi. Voy! Voy! Buni qarang. O'tirib olgan qaraylar qizlar. Pardon, yaxshi yigit, bu buyum bizga tegishli. Chiroyli yigit. Tire! Oysha xolani uyimda o'tirib olganingni qara. Uzr? Bilmay o'tirib qo'yibman. Layloxon, mana bu gul sizga. Bu nima qilganingiz? Sizga nima kerak? Bitta jilmaying. Bu nima deganingiz? Layloxon, bilasizmi? Men bu gullarni qora tikanlarning orasidan qo'lim shinisi ham sizga atab uzib keldim. Mang, oling. Mang, nipinni bo'lganmisiz? Qanaqa gul? Men sizga gul deb aytganmidim? Laylo, agar gulni olmasangiz qattiq apishitsiz, etasiz. Ibi? Laylaxon? Laylo. Laylaxon. Menimcha muhabbat ancha yillar uyda o'tirganini, san'atga ijodga aralashmagani ham sababi ana shu farzandlar bo'ldi. Farzandlar endi aqlini tanib, qoshig'ini o'zi ushlaydigan bo'lgandan keyin muhabbatni sekin-sekin xalqqa, tomoshaga qo'ydingiz. Tushunishim bo'yicha demak, siz ko'proq shug'ullangansiz bolalar bilan. Sanjar uyda bo'lib turganmi o'zi? Nima, Sanjar aka birinchi o'rinda oilaga aniqlar, hamma ko'chada bilmayman nima qilib yuradilar, hamma so'raydi, qiyinmasmi senga?
Sanjar bilandirdim. Oyjon aytganlar-da, yangi kelinligimda. Nima sho'xlik qilasan, boshqa qilasan, eshigi tagida qolsin. İçkariga olib kirma, u ortiqcha gapingni, ortiqcha problemani boshqani. Osnodan bu yog'iga kulib kir deydilar, qaynona oyjonim. Sanjarga. Shunaqa deydilar. Qanchalik olinglar, qanchalik yo'q, menimcha ancha olganlar, ish qilib yashayapmiz. ish qilib yashayapmiz. Demak, bolalari tarbiyasida ham Sanjar faol ishtirok eta olgan desak bo'ladi. Kundalikka lekin Sanjarga qo'l qo'yardilar. Endi hozir kundalik kom bo'lib ketdi-yu. Endi unga man kiryapman, ular kirmadilar hali. Sanjar bilan qiyinmasmi muhabbat? Hamuncha men bilan qiyin. Kim o'tiraysiz? Bo'ldi, bo'ldi. Endi qiyin tomoni ham bor, kanishni, chunki ijodkorona o'zingiz har xil bo'lishingiz kerak bularga-da. Masalan, zerikmaslik uchunmi? Sochingiz naqa bo'lsa, ertasi kuni naqa bo'lish kerak. Chunki men mana san'atkorlar bilan yashayotgan ayollar ko'p biladi, turlanib turishingiz kerak. Ular doim go'zal davraladi. Aytdim. Agar sen muhabbat eshitib, men bitta to'yga borsam, umrida betiga pudra surmagan, birinchi marta pudra surgan ayol sochlari bilan chiqib kelsa, men ush bir umr shunaqa chiroyli o'ylayman. Orqasidan shunaqa o'ylayman. Uyga kirib kelsa, uxlasang ham pudra surib uxla. Odamni yasanib chiqqin. Chunki o'shanda solishib qo'ymaydi odamni turib, voy, men degan fikr bo'lmasin deyman. Ayol ayolligini bersin-da, chiroyli. Xafa bo'lmang men. Er degani razmeri yo'q batinka. Loyiq kelar любой bitta xotinga. Yurgan chog'da loy chaplasa betinga xafa bo'lmay ayollar erkak uzib shunaqa. Qo'shni xotin sepilmagan atirday. Yuzlari ham yog'li shirmoy patirday. O'z xotini ko'rinsa-da kampirday. Xafa bo'lmay ayollar erkak uzib shunaqa. Yoshligida u yovvoyi mustangdir. O'rta yoshda seni shaxsiy mustangdir. Qariganda ermak uchun pistangdir. Xafa bo'lmay ayollar erkak o'zi shunaqa. Deyarli rost. Biz unga ahamiyat bermaymiz. Qanaqachi deysiz, shunaqa she'rlariga, shunaqa hazillariga, jiddiy gapi ham hazilga o'xshaydi, hazil gapi ham ba'zida jiddiyga o'xshaydi. Sanjardan qo'rqadigan, cho'chiydigan tomonlari ana shunda. Shu uchun bu yerda o'ylan plus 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 masala gap deydi ularga ham. Qaychi. Muhabbat amanoyman. Qaror gapim bor opa. Aha. Ko'chada afsona bo'lib yurgandan ko'ra uyda afsona bo'ling. Ko'chada devona bo'lsangiz. Yashang. Uyda afsona bo'ling, ko'chada devona bo'lsangiz. Yashang. Ana hozir trendda gap chiqib ketdi-yu. Malibu buni hammaga yoqqandan ko'ra Matiz meni o'ylab boqqan ma'qulsin. Qatti olas bunaqa gaplarni. Shu ma'noda qo'rqamayki, sizga ham shunaqa qattiq hazillar qilmaydimi? Muhabbat qiladilar. Lekin hazil umuman ko'tara olmaydilar. Bilaman. Chunki hazilda men ham oshib tushamanda ulardan. Aha. Siz hazilni ko'tarmaysiz. O'shancha ilojini borcha sal boshqacharoq yo'li bilan. Hazrat qayting deb boshlaydi. Hazrat qayting. Biz bog'da gul terayotganimiz yo'q. Hazrat qayting. Muhabbat ota bola o'xshaydi baribir. Xohlaysizmi, yo'qmi? Ayniqsa bolalar katta bo'lgan sayin otadan ola boshlaydi. Sanjardagi qaysi fe'l o'g'lingizda bo'lmasligini xohlardingiz? Oho, yarmi deb. Bular kelsa rosta. Birinchi o'ringa oilasini qo'ysin deydi. Birinchi o'ringa o'zini oilasini qo'ysin deydi. Keyin atrofga qilsin deyman. Eshitdingizmi? Bittasi. O'zini ko'proq anu qilsin deyman, o'zini. Mana dedim-da, biz ko'pincha tarbiya berib, gapirish ustamiz, amalda yo'qmiz. To'g'rimi? Xotin gapni 100% jo'mi. Lekin bitta narsa aytaman, bolalarga gapirmang. Bolalarga o'qitmang. Ularga o'zingiz qilib ko'rsating amalda. Yashang, xuddi shu narsa deydi. O'rnak bo'ladi. Bittasi aytdim. Sen hazır bolamı onay kılaman, tökerek kopar bulsayan bazı bir aileler hazır. Uzun bolasını ideal kılaman de. Tökerek mi tökerek, bilim, ubu yugurup, kamerası açken, ağızdan çıkan karar, oylem de çok yürüp dedi. Otanlası işten çıkan. Otanlası işten çıkan. Ertekin şu bolla, uzu hüttü kursatı verdi kanı kılıkken. Yugurup uyan otan bunu işten çıkarattı, uzun bolları çok yürgen payıttı, kanı kıtarı vergen çuna. U o'zini bolalarga cho'pirdi. Mancha degan so'z qol. Qilib ko'rsat ularga. Uyingda ota-onangga nima qilayotgan bo'lsang, qilib ko'rsat. Toki sen o'rnak bo'lishing uchun. Gapni ham ham gapiradi. Maslahat eng bepul narsa. Eng tekin narsadir. Qilib ko'rsat. Mazza qilsin. Hali ham 48 ga 50 ga kirib, men otamga bir narsa qilishim kerak. Voy onamga narsa qilishim kerak degan so'z bilan ko'pchilik yurdi. Kerak, kerak. Qil. Balki ertaga kechdi.
Aytmaydi bular. Hech kimga kafolat berilmagan. Ertaga ham bor shu odamlar. Ertaga ham bo'ladi yoningda deya kafolat berilmagan. Muhabbatdagi qaysi fe'llar qizlaringizda bo'lishini xohlardingiz? O'z shaxsiy fikrim gapiradigan tomonni yaxshi ko'raman. Meni hurmat qilishini, meni tushunishini ham, meni bu to'g'risini aytaman. Boshqa odam o'zgacha qilib tashlab ketadi. Men hayotda faqat tavakkalchiman. Kino oldimmi, boshqa ish qildimmi, faqat tavakkal qilaman. To'g'ri. Dorvozchi dorga chiqib, yiqilishini bilsa chiqmaydi. Yiqilmayman deydi. Ish uchun dorni chopalab yuguribdi. Endi dunyoda yashashimiz o'zi tavakkalku. Tavakkalchilik ham meni yo'qotishlar, meni narsalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, Hasanboy. Nima gap? Nima bo'ldi? Nega ish yo'indamasan? Sizda bitta gapim bor edi. Gaping bor? Qani kirchi. Xo'sh, qani? Hasanboy, eshitaman. Haligi bilasiz, men sopasog'man. Kasal pasalmasman. To'g'rimi bilaman? Anaqa aql qushim joyida. Joyida. Gapiraver, tortinmasa. Anov haykallar bor-ku. Xo'p. Ular chekadi o'tkir aka. Haykallar? Ha. Chekadi. Chekadi. Hadis bir, uyatsiz. Sharmanda. Yana ertalabdan ish olsan-da, ha? Uyat emasmi, Husanboy? Kimga o'xshab ketyapsan? Dadang tuppa tuzuk odam, onang havas qilgudek ayol. Sen kimga tortding? Chiqib ket kabinetimdan. Ket yo'qsa jahlim chiqib ketadi. Jahlim chiqsa yomon bo'laman. Ket bu yerdan. Tushunmadingizmi? Yaxshisiz. Chekadi emish. Ertalabdan ichib olibdi bu piyanista. Shuncha vaqtimni oldi bekorga ya. Siz rosa kirishuvchan odamsiz. Odamlar bilan tez muloqotga chiqib ketasiz. Oshna og'ayningiz ko'pda siz. Juda tanishlaringiz ko'p. Lekin sizni yig'laganingizni ko'rgan odamlar bormi? Oilam, ota-onam. Muhabbat ko'rganmi? Muhabbat juda ko'p ko'rgan. Aksariyat kulib yurgan qiziqchidan hammasini ko'zi yig'loqqa. Hamma dard o'zi shularda. O'sha she'rni aytib, ko'p joylarga qo'yib ketgan she'r. Shu she'rim aksar qudur, menga qolib sifat yozilgan deyman-da turib. O'sha narsani ko'p joyda gapirsam, qarab turib, o'sha yig'lamang onadim aytganimda ham. Men o'sha aktyorman, o'sha gunohkor. Sahnada tug'ilib o'limim kutgan. Mingta xurliqoga sevishim aytib, mingta xurliqon qarqish tutgan. Yig'layman. Shaharga o'tguchi yo'q. Faqat ko'z yoshlarga to'ladi qolam. Qishloqqa qayta yig'laydi har gal, tushlarimga kirib qoqsor onam. Kechirgan onajon qayta olmayman. Qolaman deb va'da berdim kimlarga. Men o'sha aktyor, o'sha gunohkor. Kulchanglar maskin oyimchalarga. Hayot bu teatr, hayot bu kino. Har kun rol o'ynaymiz takror va takror. Onajon, bu dunyoda har bitta odam o'zi bilmasa-da yaxshi aktyor. Men o'sha aktyorman. O'sha gunohkor. Kimnidir azoblab o'zim ko'rayman. Ey Xudo, ey Xudo, ertaga yoningga borsam farishta rolini qanday o'ynayman? Go'zal. O'ylantiradigan. O'zi siz shunaqa mavzularni tanlaysiz va sizga haqiqatda yarashadi. Siziki. Sizniki. Sizga bichilgan, sizga tikilgan. Muhabbat nima deb o'ylaysiz? Oila tinchligini saqlab qolish ko'proq kimning zimmasiga tushadi? Ayolnimi, erkaknimi? Bu savol aynan sizga berayotganim, ancha yillar ijodkor bo'la turib, sahnada sahnani ko'ra turib, ancha yillar uyda o'tirdingiz. Turmush o'rtog'ingiz o'sha paytlarda ham ijodda davom etdilar, tavakkal qilishda davom ettirdilar. Tavakkal qilib pullar tikildi, yo'qotildi, boshqa o'sha payt hammasida siz yonida bo'ldingiz. Ikkalasini ham deb o'ylayman. Chunki vaqt kelsa kimdir teppa, kimdir pas bo'lish kerak-da. Masalan, ularni ishlari yurishmagan payti qo'llab-quvvatlaydigan odam ham kerak-da. Mayli, men puldan yordam bera olmasam ham, ayol kishi baribir tushunish kerak-da. Shunaqa qilib bir-birimizni olib chiqib kelgan. Muhabbat yaxshi turmush o'rtog'i. Yaxshi turmush o'rtog'i bo'lmaganda 18 yil sizdek devona telbani yonida qolmagan bo'lar edi, to'g'rimi Sanjar? Lekin yaxshi do'st. Erkak qololmadi oldinda. Ancha bu erkaklar qolmadi. Erkaklar qolmadi oldinda. Lekin yaxshi do'stmi? Yaxshi do'st. Erkak edi, olmadi ham. Baribir birinchi yaxshi ayol, yaxshi ayolda. Manaman degan sarkardalar, manaman degan boshini yerga urmaydigan odamlar bir inson qo'lida oldida ochish, u ham ayol oldida. U onasidir balki, u ayolidir, u singlisidir. Ayol sizni eng katta bir hayotdagi omadingiz. Hatto qarindosh urug'imdan betim yuzim yetganlar va yaqinlarim o'zim o'ylaman rahmat kelinga.
شو سنه آیلین اشتاب اگر باش قادم بزرسن بطور اشتاب بو دیوانن اشتاست که اینه ده رحمت شو آیلین آیلین قربشنیتون کلینگ رحمت همه بلد حیات تبکن از ایتما کب نسان بلمگنمز کنن کنن حیات توز کتا معلم اویلین حیات مانی که دیمز یک بز حیات کمز قاقه برامز نما برامز قچان برامز خم بس چیزی نکته بیرگولیز کویلگن بزمز که بوگن اصلا ترتولامز قیتراب کوشم اون آتنا تختر دید Erkalatib sevaman degan so'zlaringizga borman Har kun ko'nglim olasiz mana men o'zim lolman Ko'z tegmasin bizni baxtimizga Ko'nglimning egasi farzandlarim dadasi Da, da, dadasi Farzandlarim dadasi Baxtimizga sog' bo'ling Doim kulib yuring Da, da, dadasi Farzandlarim Ko'z tegmasin, chiroyli oila bor. Har ikkala uylarga ham hozir havas bilan o'tirganlar qancha. Lekin odamlar havas qiladigan darajaga yetib kelguncha nimalarni ichinglardan o'tkazib, nima suvlardan kechganinglari bir yaratganini o'zi bir o'zingizlar bilasizlar. Ayniqsa Sanjardagi to'polonchi sho'x erkak bilan. Agar yaxshi shu sho'xliklarini siz aytganday darvozadan tashqarida qoldirib keyin ichkariga kirsa. Endi har xil vaziyat bo'lar ekan oiladada. Masalan, hamma narsaga jiddiy qaraversangiz, qo'pol qilib ketgan, ular kansiz ketar ekan, sog'ligingiz yo'qolib. Menda ham bo'lgan, rashq qilganman, qizg'anganman, nevrologiklarda yotganman. Qizg'anganimdan o'zimdan ayb qidiraman men ko'p. Shuni qilmasam ham bo'lardi-ku. O'ylamasam ham bo'lardi. Nima o'zim yaxshi ko'rmadim, o'ylaganman-da. Yo'q, boshqacha qarash kerak. Hayotga jiddiy qarab, yo'q, tarbiya bundoq bo'lish kerak, tartib bundoq bo'lish kerak. Ozgina-ozgina tartibsizliklar ham kerak ekan hayotda. Nimaga? Xiyonat desam balki qo'polroq bo'lar-ku, lekin shunga o'xshagan sho'xliklarga indamasdan ko'z yumish kerakmi? Ko'z yumish kerak ekan o'shanga. Shu uchun yashaganman. O'qloq kerak bo'lyapti hozir, bilasizmi menga? O'qloq kimga kerakligini bilyapsizmi Sanjar? Juda ham Yo, yaxshi bo'lganlar hozir. O'sha jarayonlar kerak bo'lgan. Chunki o'shalarning hisobiga meni qadrimga yetganlar. Qachon qadriga yeta boshladingiz oilani? Bilaman, har doim siz uchun oila birinchi. Hozir shunaqa deb javob berasiz, yo'q, oila hamisha men uchun birinchi. Lekin haqiqatan chin dilingizdan o'sha his qilganingiz. Misol uchun men uni bo'lganman, men buni bo'lganman deb bitta chiroyli narsani tasavvur qilib, tarbiya qilib ayta olmayman. Hali men ikkita farzand o'stirib, turmush qilib, qudari andari bo'lib chiqarib qo'yib, odamzodga namuna bo'ladigan ish qilgan joyim yo'q. Yoshlik bolalarda katta bo'lyapti o'zi. Mana bitta prosta bir dona afsusim, afsusga qoldirmaymanku buni. Shu narsani keyin tushunib qoldim, yetib kelaman. O, hamisha oldin oilam birinchi o'rinda deganman, bundan keyin ham aytaman, oilamni yaxshi ko'raman, chunki bular meni yaxshi ko'ra, bular meni tushunadi. Shu darajaga borib, o'zingiz tushunasiz-ku nima qilganingiz. O'zingiz ham bilmaysiz. Bitta narsani fikr bildiraman. Bolam bilan chetga chiqsam-da, aeroportga borsam, aeroportdan o'tolmasa bo'ladi. Biletga Yoki akamning bolga borsam, gassasi qanaqa qilib muomala qilishni bilmasa, cho'milamas u malayib. Men bormayman. Mani bolalarim bolalarga tugaydi. 5-6 yildan keyin turmushga chiqadi. Bolalar tugamasdan turib dunyoni ko'rib, dunyoning har joyiga borib, chiroyli lahzalarni esda qoldirish. Birgalikda oilam bilan shu dunyoning hamma chiroyli joylariga borib, birgalikda esda qoldirish. Kerak emas, qariligimni olib qo'yaman, to'rtta uy bolalarni uyda boqmay qo'ysa, o'sha arendasini olib yotaman deyish kerak emas menga. Tepadan man Alloh bo'lgan odamni ko'rinadigan joydan uy olaman, bitta bunday qilaman, bunday qilaman. O'tib ketgan kun o'tdi. Hayot u siz aytgan kitobdagini iborat emas. Mana man degan odamlar, mana man degan insonlarni Vay, tukam bardosh bera olmadi Sanjarga. Kuchli gaplar. Zo'r misollar keltiryapsiz, to'g'ri bu gapingiz. Lekin men hozir muhabbatdan bir narsa so'rayman, siz jim turing Sanjar. Qattiq xafa qilgan paytini eslaysizmi, shunaqa bo'lganmi? Baribir bo'ladi-yu hayotda. Sanjar faqat asal qand bermagan u sizga. Men tez unutadigan odatim bor. Yaxshi ekan, a? Orqaga qarab yashamayman. Bilmayman, shunaqami? Qattiq urushganinglar. Hattoki haligi bo'ldi. Nuqta qo'yaman deyiladigan Yo, endi unaqa ko'p bo'lgan. Bo'ladi-ku. Qaysi birligini eslamayapti. Lekin bitta anaqalari bor, shundoq ketaman deb tayyor tursam, shundan chiqib kelaveradi. Qayerga ketasan, men seni haydadim. Hozir shunaqa shou biznesimizda shunaqa oilalar ham bor ekan, men yaqinda bildim bu narsani. Er-xotin, er-xotin turmush o'rtog'i
Lekin aslida ular allaqachon boshqa odamlar bilan yashasharkan. Lekin elni yurtni ko'ziga, tomoshabinni ko'ziga bitta oila deb ko'rinarkan. Kimlar deyapti ular? O'zini. Lekin bitta narsada Feruza biron marta ketib qolmaganmi? O'ziga ketib, arazlab ketib qolmaganmi? Aha. Ko'ra olmaganman ham. Keyin meni dadam rosa ham qattiq turardilar, rahmatli. Endi senga bu yerda joy yo'q. Mehmon bo'lib kelib ketasan. Borib 3 kundan oshib ketsa ham qachon ketasan dedilar-ku. Tashrif uchun rahmat oilalarga. Tinchlik, barqarorlik va muhabbat tilaymiz. Farzandlar rohatini ko'ringlar. O'zbek estradasida, o'zbek shou-biznesida ahil oilalar ko'paysin. Tashrif uchun rahmat. Nimadir deysizmi Sanjar, albatta desangiz kerak. Siz zo'rlab ham chakagingiz yopib bo'lmaydi-ku axir. Muhabbat sizga yana rahmat demoqchiman. Shunday insonni yonida turganingiz uchun. Yo, Sanjar yaxshi inson. G'oyalar shu g'ovlab ketadi kerak bo'lsa, ana shu paytdagi sabringizni nazarda tutdim. Barchalarga, aziz muxlislarga, Feruza bonon muxlislarga, bizni hamma muxlislarga xonadonimizda fayzi baraka bo'lsin. Tovug'iz tuxum tuqqanda ham to'y qiladigan darajada bo'lib yaxshi bo'ladi, ko'rishaylik. Bu o'zimizning gap bugun Shodiyevlar oilasi mehmonimiz bo'lishdi. Muhabbat Mehmonova, Sanjar Shodiyev. Garchi familiya ikki xil bo'lsa-da, lekin bular bir Shodiyevlar oilasi. Sizning oilangizga ham tinchlik, qut, baraka tilaymiz. Omon bo'ling.